Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Kanalimizda mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Biz Tojikistonga yetib keldik dushanbaga. Assalomu alaykum. Rahmat, kattakon. Xush kelibsiz. Rahmat, sog' bo'ling. Rahmat. Rahmat, rahmat katta. Dushanbaga yetib keldik. Yaxshi ko'raman dushanbani. Havosi ham yoqadi, tabiati ham chiroyli. Gullar bilan kutib olishdi. Barchaga assalomu alaykum. Biz mana Dushanbe shahriga yetib keldik hozirgina. Juda po высокому разряду, nima deydi? Juda chiroyli kutib olishdi bizani. Mana hozir mehmonxonaga qarab yo'l olyapmiz. Xudo xolasi kechki konsertga tayyorgarlik ko'ramiz. Hammaga rahmat. Muxlislarimizni chaqirib qolamiz. Albatta ko'rishamiz. Xursandmiz. Yana bir bor hammaga assalomu alaykum. Dushanbeda muxlislarimiz chiroyli tilaklar bildirishyapti. Kattakon rahmat. Xursand bo'lganingizdan men ham xursandman bizan kelganimizdan. Va juda ko'pchilik savol beribdi. Qizingiz kim bilan qoldi? O'zingiz bilan olib keldingizmi? Qatta kim qarayapti deb qizimni buvisi bor, nenkasi bor. Ishonchli qo'llarda qizim. Avvalo Alloh panohiga, Allohga omonat avvalo. Allohga shukr, ko'nglim xotirjam. Va ertaga ketaman Toshkentga qaytib. Xavotir olmasangiz ham bo'ladi, lekin duo qilinglar, bugungi konsertlarimiz chiroyli o'tsin, yaxshi o'tsin. Hamma-hammaga kattakon rahmat, chiroyli tilaklar uchun. Sog' bo'linglar, duo qilinglar.